2026 versiya Cobalt ko'rsataman, akalar. Xo'p, tashqarisida o'zgargan joylari yo'q, lekin motor sohasida o'zgarishlar bor. ABS усиление qilingan, ikkita мой datchiklar o'rnatilgan и konditsioner усиление qilingan. Xo'p, bu full pozitsiyasi Midnight. Обшивка lari qoraytirilgan, сиденья lari полный кожа, мультируль, tablolari boshqacha, yangilangan tablo и monitor. Okalar, buni narxi 165 million. Hozir orqalarini ham ko'rsataman. Xo'p, bunisini narxi 156 million. 10 million farqi bor, salkam. Arziydimi, arzimaydimi, yozib ketasizlar. Сиденья larda farqi bor xolos. Rollari bir xil, tablolari bir xil, motor sohasida ham farqi yo'q, monitorlari bor. Lekin buni qiziqadigan joyi, bu Cobaltlarni, okalar, 2026 бирка bilan chiqdi. Mana. Kimga kerak bo'lsa, 3 noyabrdan sotuvga chiqadi. Xudo xohlasa, aloqaga chiqaverasizlar.